Konturda ham, PlayStationda ham jirillayveradigan haligi lo'li bolalar bo'ladi, bilasizlarmi? Bir pas ishtonni boshiga kiyib oladi. Mana shu konturga borsangiz, 1,5 soat kod teradi, klientersdan boshlab mana shu bitta ikkita Garri Potterni sehrlarini ham yozib beradi haligi. Eng qizig'i, boshlaydi 3 raunddan сразу. AWP olinglar sizlar, сразу AWP, AWPdan boshqa qurolda o'ynay olmaysizlar siz. Yo, dodir, biz ham AWPni Mortal Kombatdan olib o'tmadik, mana shu konturni ichida sen ham puling bo'lsa olasan. Qisib o'ynaysiz. Men Deagle'da otaman senlar deb chiqib, keyingi raunddan boshlaydi. Ослеп ga ham bor, oqartiringlar. Hamma yoqda oppoq qilib berdi. Ekranda o'chirib qo'yib o'ynayveraylik deydi-yu. Oy, mana shu мышка ni sal qimirlatsang, boshqa tarafga qaraydi, ослеп oqarmaysiz. Ishlamayapti-da, мышка ishlamayapti. Bu yoqda kompyuterda egasi turadi. Uka, xohlasangiz мышка ni shuni orqasiga ulab qo'yaman, o'zingiz живой o'ynaysiz, qisib o'ynang deydi-yu. Haligi PlayStationga borganda uchburchak, siz faqat uchburchakni yutasiz, do'stim, uchburchakni bosavering, ana shunaqa bitta gol urib qo'ysangiz. Seni ham qo'lingda Magikarni pulti turgan yo'q, seniki ham bor, senikida ham uchburchak bosgin, mana shuni oyog'ing tagiga katta qilib chiqarib beraymi, oyog'ingda bosadigan qilib. Yutkizsa ham tanomaydi bir. Yo'q, men oyog'imga hina qo'yib chiquvdim bugun. Yo'q, hech ham tanomayman.